biz uchun vaqtini ajratib, o'ziga kelganda bo'lsa vaqti tugab qoladigan onajonimi o'zini vaqtini o'ziga sarflashi uchun sanatoriyaga jo'natdik. Sizlarda ham onalaring shunaqami? Qizi qolib ketib kuyovini ko'proq yaxshi ko'radimi? Onajonimga hech kim xalaqit bermaslik uchun, asablari mazza qilib dam olishi uchun bir kishilik xonaga joylashtirdik. Xo'jayinim baraka topsin, bu fikr xo'jayinimdan chiqdi va Chimyondagi eng zo'r Chimyon chashmasi degan sanatoriyani o'zi gaplashib berdi. Sanatoriyaning zo'rligidan odam qay darajada ko'p kelishini oshxonasidan bilib olsalaring bo'ladi. Stol-stullar ko'pligini qaranglar. Uch mahal, первый, второй ovqatlari albatta sanatoriyani o'zidan ekan. Sanatoriyani xizmatlariga, aurasiga, tabiatiga, toza havosiga vashi gap bo'lishi mumkin emas. Bu sanatoriyaga kelgan odam 100% davo topib ketar ekan, chunki ertalab badan tarbiya qilinar ekan, ovqatlar vaqtida berilar ekan. Undan tashqari siz sanatoriyaga borishingiz bilan birinchi o'rinda tibbiy ko'rikdan o'tar ekansiz. Bu yerda xonalari juda ham ko'p. Agar siz oilaviy kelib dam olmoqchi bo'lsangiz, oilaviy xonalari ham bor. Sanatoriyaning eng zo'r tarafi zinalardan iboratligi ekan. Siz qancha ko'p shu zinalarda yursangiz, qon aylanishi shuncha yaxshilanar. Dam olayotgan odamga kuniga kamida 4 ta protsedura qilinar ekan. Protseduralar juda ham ko'p, lekin o'chirtligini hisobiga faqatgina o'chirtimiz kelgan xonalardagina ko'rsataldik xolos. Kedrovaya bochka, giyohli vanna, oltin gugurtli vanna, jemchujniy vanna, lazerniy terapiya, balchiqli terapiya, parafin. Undan tashqari tibbiy ko'rikdan o'tganingizda sog'lig'ingizda muammo bo'lgan bo'lsa, ishonchli vrach va hamshiralar o'zlari nazoratga olishadi. Onajonim shunaqa ishonchli qo'llarga topshirib, ancha xotirjam bo'ldim.